Assalomu alaykum. Writing va speaking oshirishning eng tabiiy yo'li bu reading. Birinchisi, writing oshirish uchun o'zingizga yoqqan har qanday kitob yoki maqolani o'qing va ana shular haqida summary yozing. Va mana shu summarylar yozganingiz sari writingingiz yuqorilab boraveradi. Xulosa qo'ya oladigan darajadagi ustoz tanlamaydigan bo'lsangiz, garchi u siz uchun juda yaxshi. Ikkinchisi. Ikkinchisi bu speaking. Speaking da ham xuddi shu holat, ya'ni o'zingizga yoqadigan kitobni o'qing, o'zingizga yoqadigan maqolani o'qing va tushunganlaringizni kimgadir gapirib bering. Yoki agar sizda partner bo'lmaydigan bo'lsa, diktofoningizni oling-da, o'zingiz bilan o'zingiz dardlashing.